Assalomu alaykum. Efirda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Mehribon Radinova. 50-qala tumanini davlatga g'alla topshirish bo'yicha shartnomaviy rejasini Qoraqalpog'istonda birinchilar qatorida davlat shartnomasini ortig'i bilan bajardilar. Mehnatsevar dehqonlarimiz butun xalqning tayanchi, iftixori. Chunki dasturxonimizni to'ldirib turgan rizqu ro'zimiz ularning zahmatlari orqasidan unadi. 50 qalalik g'allakorlar Qoraqalpog'istonda birinchilar qatorida davlat shartnomasini ortig'i bilan bajardilar. Joriy yil yetishtirilgan g'alla hosilidan tuman bo'yicha jami 7302 tonna, davlatga don sotish bo'yicha shartnomasi bugun ortig'i bilan 7604 tonna, 104.1%ga bajarildi. Joriy yilda tumanda 2020 yil hosili uchun 224 ta fermer xo'jaliklari bilan kontraktatsiya shartnomalari tuzilib, 3350 gektar maydonga g'alla urug'i qadaldi va asosiy maydonlarga g'allaning asr hamda klasnodar navlari ekildi. Shuningdek, tumanda 15 ta fermer xo'jaliklari tomonidan 279 gektar maydonga urug'lik g'alla tayyorlash uchun g'allaning asr klasnodar navlarining super elita hamda elita navlari ekilib, parvarishlandi. Ushbu fermer xo'jaliklari tomonidan kelgusi yil hosili uchun g'alla ekiladigan maydonlarga talab qilinadigan 838 tonna sifatli urug'lik g'alla tayyorlandi. O'rim yig'im ishlari uyushqoqlik bilan tashkil qilinishi yetishtirilgan g'alla hosilini nesnobud qilmasdan undirib yig'ib olish bo'yicha tumanda 14 ta o'rim yig'im atriyatlari tashkil qilinib, atriyatlarda 14 ta yuqori unumli g'alla urish kombaynlari, 40 ta don tashish texnikalari, 14 ta ko'chma ustaxonalar, 14 ta yoqilg'i tashish vositalari berkitib berildi. Tumandagi Guldursun Parvozi, Nargiza Dilnoza, Saxtiyon Azamati, Guldursun Oltin Tolasi, Amu Mardi, Sarbiy Talchi, Qilchinoq Abrori, Bo'stonali Abbosbek, Bo'ston 18 fermer xo'jaliklarining ayniqsa munosib ulushlari bor. Mavsumda olib borilgan bu kabi sa'y-harakatlarni sifatli amalga oshirishda omilkor dehqonlar va fermerlarning ko'rsatgan jonbozliklari muhim ahamiyat kasb etadi. Tumanda doni yig'ishtirib olinmagan g'allazorlarda urum yig'im qizg'in davom etmoqda. Biz murushkor dehqonlarimizni, mehnatkash fermer xo'jaligi rahbarlarini bu istiqbolli va mo'l hosilni yetishtirganliklari va mamlakat rivojiga qo'shgan munosib hissalari uchun ularga chuqur ehtiromimiz va hurmatimizni izhor qilamiz. Doimiy va davomiy mehnatingizga zafarlar tilaymiz. Tumanda doni yig'ishtirib olmagan g'allazorlarda o'rim yig'im ishlari qizg'in davom etmoqda. 2020 yil nafaqat O'zbekiston uchun, balki butun dunyo mamlakatlari uchun ham kutilmagan hodisalarga boy bo'ldi. Karantin maktablar va oliygohlar bitiruvchilari hayotida alohida iz qoldirdi. Ulardan oldingi avlod vakillari uchratmagan umuman yangi sharoitda o'qishni bitirishga to'g'ri keldi. Shunday bo'lsa-da, bitiruvchi yoshlar o'qishda izlanishda davom etib, o'z bilimlarini yanada mustahkamlab bormoqdalar. Shu o'rinda aytib o'tish lozimki, joriy o'quv yilida umumiy o'rta ta'lim muassasalarining 11-sinfini 451053 nafar o'quvchi bitirib chiqqan bo'lsa, shulardan 6901 nafar faol va a'lochi bitiruvchilar oltin va kumush medallarga loyiq deb topilgan. 50-qal'a tumanida ham 31 nafar maktab bitiruvchilari ushbu oltin va kumush medallar bilan taqdirlandilar. Kuni kecha 50-qal'a tumani hokimi Saidamat Saidalimovich Avezovning 2019-2020 o'quv yilini tugatgan bitiruvchi yoshlar bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Hokim va yoshlar uchrashuvda tegishli tashkilot rahbarlari va xodimlari hamda maktab bitiruvchilari ishtirok qildi. Tuman hokimi barcha yoshlarni 30-iyun yoshlar kuni bilan samimiy tabriklab, mamlakatimizda yoshlar uchun qaratilgan yuksak e'tibor va yaratilayotgan imkoniyatlar xususida alohida to'xtalib, bitiruvchilar uchun joriy qilingan imtiyozlar samarasida yoshlarimizda o'qishga, kasb tanlashga bo'lgan qiziqish yanada yuksalganligini aytib o'tdilar.
Dar haqiqat, mamlakatimizda yoshlarning ta'lim tarbiya olishi, o'zlari tanlagan sohalar bo'yicha o'qishni davom ettirib, yetuk kadr bo'lib yetishlari uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Ularning oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishlari uchun bir qator imtiyozlar berilgan. Oldinlari bitiruvchilar uchun bitta oliy ta'lim muassasalariga o'qishga topshirish imkoni bo'lsa, hozirda 3 ta oliy ta'lim yurtlariga o'qishga topshirish imkoniyati yaratilgan. Bu ham albatta yosh avlodning bilim olib, yurtimizga munosib farzand bo'lib voyaga yetish uchun ham muhim omil hisoblanadi albatta. O'tkazilgan hokim va yoshlar uchrashuvida tumanda 2019-2020 o'quv yilida bitiruvchilarning bandligini ta'minlash, ularga tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun zarur kreditlar ajratilishi, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirish orqali yangi ish o'rinlarini yaratish borasida olib borilayotgan ishlar atroflicha muhokama etildi. Uchrashuv ochiq muloqot tarzida o'tkazilib, bitiruvchilar o'z savollariga tumandagi tashkilot rahbarlari va tegishli mutaxassislardan to'liq javoblar oldilar va maktabda a'lo baholarga o'qib, o'zining xulq-atvori va jamoat ishlarida faol ishtirok qilib, koronavirus infeksiyasi sababli mamlakatimizda e'lon qilingan karantin davrida ham izlanishda davom etib, onlayn darslarda faol ishtirok qilib, tengdoshlariga o'rnak bo'lib kelgan 31 nafar bitiruvchi yoshlarga oltin va kumush medallar topshirildi. Yenerim Salon Mektebi Yusuf Zeferbek Hamitoğlu altın medal. Shu o'rinda ta'kidlashimiz joizki, ushbu oltin va kumush medal olgan o'quvchilarga oliy o'quv yurtlariga kirish imtihonlarida imtiyozli ballar berilmasa-da, o'z bilimlarini ko'rsata olishlariga ishonamiz. Tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 61 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi bitiruvchisi Murod Egriboyev tengdoshlari orasida kumush medalga loyiq deb topilganidan xursand. Uning hayajonlari bugun cheksiz. Men bugun hokimimiz, tumanimiz hokimi Saidamat Saidalimovichning qo'lidan kumush medal qabul qilib oldim. Bu o'ylashimcha kumush medal mening mehnatim, ustozlarimning bergan ta'lim tarbiyalarining orqasidan deb o'ylayman. O'ylashimcha har bir yosh shunaqa marralarga, cho'qqilarga yetishni orzu qiladi. Hamda shu fursatdan foydalanib ustozlarimga, murabbiylarimga, menga ta'lim tarbiya bergan barcha insonlarga, eng avvalo ota-onamga rahmatlarimni aytib qolaman. Hamda bu yil o'zim abituriyent hisoblanaman. Oliy o'quv yurtiga iqtisod yo'nalishida topshiraman hamda grant asosida o'qishga qabul qilinishni niyat qildim. Darhaqiqat, bitiruvchilarni bunday rag'batlantirilishi ularni ta'lim olishga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirish, ular o'rtasida sog'lom raqobatni shakllantirish, korrupsion holatlarni oldini olish va iqtidorli o'quvchilar bilimini rag'batlantirishdan iboratdir. Mana bugun hokim va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Shu o'rinda taqdirlash marosimi ham bo'ldi. Oltin va kumush medal sohiblari o'z egalariga topshirildi. Shuningdek, men 22 sonli maktab umumta'lim maktabining 11 sinf bitiruvchisi Satinbay Mohinur oltin medal olish baxtiga sazovor bo'ldim. Men bundan juda ham xursandman. Shu o'rinda ota-onamga, ustozlarimga kattakon rahmat aytaman. Xudo xohlasa, shu yil ustozlarim ota-onam ishonchini oqlab o'qishga grant asosida talaba bo'lishga va'da beraman. Mana bugun tumanimizda maktabni muvaffaqiyatli tugatgan bitiruvchilarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tmoqda. Bugun ushbu taqdirlanayotganlar safida bo'lganimdan juda xursandman. Biz kabi yoshlarga muhtaram prezidentimiz tomonidan taqdim etilayotgan ushbu mukofot yelkamizdagi mas'uliyatni yanada kuchaytirgan holda bundan-da yuqori marralarni zab etishga undaydi. Bunday yutuqlarga erishimga sababchi bo'lgan insonlarga avvalambor ota-onamga, qolaversa 5-inson davlat ixtisoslashtirilgan umumiy o'rta ta'lim maktabimning fidoyi va jonkuyar o'qituvchilarga cheksiz minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Menga bildirilgan bunday yuksak ishonchni oqlashga va vatanimga munosib farzand bo'lishga va'da beraman. Barcha tengdoshlarimni kelgusidagi o'qish va ishlarda omadlar tilab qolaman. Maktabni oltin medal bilan tugatgan bitiruvchi yoshlar qalbidagi bugungi quvonch va oldiga qo'ygan maqsadlardan kelajagimiz yoshlar qo'lida ekanligini anglasa bo'ladi albatta. Bugun men va tengdoshlarim qalbi hayajonda. Sababi muhtaram prezidentimiz biz yoshlarga qaratgan e'tiborini ko'ksimdagi medal orqali yana bir bor ko'rishimiz mumkin. Biz bu medalga loyiq ekanligimizdan faxrlanamiz.
Albatta, har birimizning yutug'imizdan ota-onamiz va jonkuyar ustozlarimizning xizmatlari beqiyos deb o'ylayman. Avvalambor mening kadr ilm dargohim, tumanimizda o'zining munosib o'rnini egallagan qadrdon maktabim, 5-son davlat ixtisoslashtirilgan umumiy o'rta ta'lim maktabiga va o'qituvchilar jamoasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Menga bildirilgan ishonch va e'tiborni oqlagan holda bu yili talabalikka qabul qilinib, o'z maktabim, tumanimiz obro'yini bundan-da yuksaklarga ko'tarishga va kelajakda vataniga hissasini qo'sha oladigan kadr bo'lib yetishga va'da beraman. Yoshlarning kelajakka bo'lgan ishonchi va maqsadlarining yanada ulkan bo'lishida bu kabi hokim va yoshlar uchrashuvlari katta ahamiyat kasb etmoqda desak, mubolag'a bo'lmaydi. Zarar kurandalarga qarshi kurash qishloq xo'jaligida mo'l hosil yetishtirishning muhim omilidir. Navbatdagi lavhamiz tumanda o'simliklar, zarar kuranda va kasalliklarga qarshi kurash bo'yicha olib borilayotgan ishlar xususida. Dehqonchilik paydo bo'libdiki, elning rizq ro'zi bo'lmoq ekinlarning kasallik va kushandalarga qarshi kurash olib boriladi. Joriy yilda Ellikqal'a tumanida 2020 yil hosili uchun 236 ta fermer xo'jaliklari tomonidan jami 10740 gektar maydonga chigit ekilgan. Ellikqal'a tumanida qishloq xo'jaligi ekinlarini mo'l hosil olish bo'yicha barcha chora-tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Ayni kunlarda tumanda faoliyat ko'rsatayotgan biolaboratoriyalarda, jumladan Guldur Sinovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Al-Xorazmiy mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli Guldursin Bioservis biolaboratoriyasi Turiyasida ham qishloq xo'jaligi ekinlarini turli zarar kurandalardan biologik himoya qilish maqsadida yetarli darajada trixogramma, oltin ko'z va brikon ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Respublikamizning geografik joylashgan o'rni, tabiiy iqlimi va tuprog'i sug'oriladigan dehqonchilik sharoitida qishloq xo'jaligi ekinlarini zarar kurandalar, kasalliklar va begona otlardan himoya qilish nihoyatda muhim va o'ta dolzarb masaladir. Chunki qishloq xo'jaligi ekinlarini zarar kuranda va kasalliklardan himoya qilish mo'l hosil olishning garovidir. Biomahsulotlarni ko'paytirish uchun biolaboratoriya arpa, meva, shakar, asal va boshqa mahsulotlar bilan ta'minlanadi. Ayni larda sifatli biomahsulotlar ishlab chiqarish uchun biolaboratoriyalar barcha zarur vositalar bilan ta'minlangan. Ellikqal'a tumani Guldursin mas'uliyati cheklangan jamiyat Guldursin Bioservis biolaboratoriyasida 2020 yil hosili uchun Guldursin Bioservis biolaboratoriyamizda 3 xil biomahsulot ishlab chiqarilmoqda. Bulardan birinchisi oltin ko'z, ikkinchisi trixogramma, uchinchi brakon ishlab chiqariladi. 19 ta fermer xo'jaligi bilan shartnoma qilganmiz. 630 gektar yeri xizmat ko'rsatamiz. Hozirgi kunda laboratoriyamizda hamma choralar ko'rilgan, hamma mahsulotlarimiz yetkilikli. 2020 yil Ellikqal'a tumanimizning mo'l hosil yig'ib olinishi uchun katta hissamizni qo'shmoqchimiz. Hozirgi kunda karantin qoidalariga rioya qilib, ertalabki soat 5:30 dan soat 9:10 gacha biomahsulot tarqatilmoqda. Bugungi kunda biolaboratoriyaning 6 nafar xodimi sifatli biomahsulotlarni 19 ta fermer xo'jaliklari bilan tuzilgan shartnomaga asosan ularning 630 gektar yer maydonida zarar kurandalarga qarshi barcha choralarni ko'rmoqdalar. Bu esa har bir fermer xo'jaligining ming mashaqqatlar evaziga yetishtirayotgan paxta hosilini sifatli va unumdor bo'lishiga katta ahamiyat kasb etib, paxta xirmoni ulkan bo'lishiga ham xizmat qiladi albatta. Ushbu biolaboratoriyada asosan yosh laborantlar faoliyat 11 sınıfını bitirgach uyda bekar o'tirgan edik. Mana Guldursin ofisida biolaboratoriyaga ishga qabul qilindik. Hozirda laborant bo'lib ish yurityapmiz. Shu yerda ish faoliyatimizni yurityapmiz. Buning uchun yurt boshimizga rahmat aytamiz. Bir so'z bilan aytganda, ushbu Guldursin Bioservis biolaboratoriyasi 2020 yil hosili uchun o'zlarining samarali hissalarini qo'shib, zarar kurandalarga qarshi ishlari tezkorlik bilan tashkil qilinmoqda.
Mamlakatimizda qishloq xo'jaligida bozor munosabatlarini joriy etish, ishlab chiqarishni rivojlantirish bo'yicha keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, bozorlarimizda sifatli va arzon narxlarda barcha turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashni niyat qilib, ish olib borayotgan fermer xo'jaliklari soni kundan kunga oshib bormoqda. Xuddi shunday fermer xo'jaliklaridan biri Ellikqal'a tumanidagi Usta Amin bobo fermer xo'jaligidir. Navbatdagi lavhamiz ushbu ko'p tarmoqli fermer xo'jaligidan tayyorlandi. Mamlakatimizda chorvachilik tarmog'ini jadal rivojlantirish, sohada zamonaviy va innovatsion uslublarni joriy etish, mahsulot ishlab chiqarish hajmini oshirish va turlarini kengaytirish, shuningdek, aholini mahalliy sharoitda ishlab chiqariladigan sifatli va arzon chorva mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlash hamda chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaliklarini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash borasida barcha chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu kabi e'tibor va yaratilayotgan imkoniyatlardan o'z vaqtida samarali foydalanish niyotgan fermer xo'jaliklari soni ortib bormoqda. Bulardan biri Ellikqal'a tumani Usta Amin bobo fermer xo'jaligidir. Fermer xo'jaligida asosan qo'y va qoramollar boqiladi. 50 boshga yaqin qoramol va 20 bosh qo'y boqishni yaxshi yo'lga qo'yish xalqimizda sut va go'sht mahsulotlari sifatli va arzon narxlarda yetkazib berishni ta'minlash maqsadida chorva mollarini yaxshi parvarishlash, o'z vaqtida yem-xashak berishga alohida e'tibor qaratilgan. Fermer xo'jaligiga qarashli 2 gektar yer maydonida makkajo'xor 10 gektariga beda ekilgan bo'lib, chorva mollari uchun qishki zaxira sifatida olib qo'yiladi. Hozirda bedaning birinchi o'rimini yakunlashgan va zaxiraga olib qo'yganlar. Bu esa qoramollarning qish mavsumida ham yaxshi oziqlanishi uchun keng imkoniyat beradi. Dar haqiqat, chorva O'zbekiston qishloq xo'jaligining jadal rivojlanayotgan sohalaridan biri hisoblanadi. Qishloq xo'jaligining ushbu sohasini qo'llab-quvvatlash orqali aholiga arzon go'sht va sut mahsulotlari yetkazilib beriladi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, fermer va chorvadorlarimiz tomonidan parvarishlanayotgan chorva mollari xalqimiz ehtiyojining asosiy qismini qoplashga yetadi. Bu esa go'sht va go'sht mahsulotlari importi hajmini kamaytirish, aksincha eksport miqdorini oshirish ustuvor maqsad hisoblanadi. Muhimi fermer xo'jaliklari faqat bir yo'nalishda to'xtab qolmasligidir. Imkoniyatlari mavjud sohada ilg'orlik ko'rsatish orqali xalqimiz turmush tarzini yanada farovonlashishiga xizmat qiladi. Ushbu Usta Amin bobo fermer xo'jaligi ham xuddi shu asnoda ish olib boradi. Fermer xo'jaligi rahbari Umurbek Aminov chorvachilik bilan cheklanib qolmasdan paxta yetishtirishni ham maqsad qilib olib, bugun uning uddasidan chiqib kelmoqda. Hozirda g'o'zaga 3 marotaba kultivatsiya qilib, barcha turdagi agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida bajarib, har bir gektardan 40 sentimergacha hosil olib, paxta xirmonining ulkan bo'lishiga o'z hissasini qo'shish niyati bor. Fermer xo'jaliklari faoliyati bir yo'nalish bilan to'xtab qolmasligi kerak, yoki chorvachilik, yoki paxta g'alla yo'nalishida to'xtab qolmasligi kerak. Shuni maqsad qilib, nafaqat chorvachilik bilan to'xtalib qoldik. Undan tashqari paxta ham ekib qo'yibmiz. Shu bugunga kelib paxtamizda 3 marta kultivatsiya ishlarini yakunladik. Hozirda birinchi sug'orish ishlarini ham tamomladik, egat olib gektarına 950 kilodan mineral o'g'it berdik. Har bir gektarına sug'orish bilan birgalikda 10 tonnadan mahalliy o'g'it jamg'arib, sug'orish bilan birgalikda mahalliy o'g'itni bermoqdamiz. Hozirgi kunda paxtalarimiz rivoji yaxshi, shonalash fazasida turibdi. Endi paxtada hozirgi kunda 30 sentimetrdan shartnoma qilib qo'yibmiz, lekin maqsadimiz shu 40 sentimetrdan oshirib shartnomaviy rejani bajarish. Endi undan tashqari fermer xo'jaligimiz cho'l zonasida joylashgan, yerni yangidan yer o'zlashtirib kengaytirish imkoniyatlari bor. Shuni ko'zda tutgan holda har yili o'zimizning iqtisodimizdan kelib chiqib yangidan yer o'zlashtirib kelyapmiz. Shuningdek, ushbu fermer xo'jaligida har yili yangi yer o'zlashtirish bo'yicha ham qator choralar amalga oshiriladi. O'tgan yili ham 2 gektar yer maydoni o'zlashtirgan bo'lib, uning 1 gektariga bog' tashkil qilganlar. Hozirda bog'dagi meva daraxtlari hosil berishni boshlagan. 1 gektariga esa qishloq xo'jaligi mahsulotlari, ya'ni tarvuz, kartoshka va sabzi mahsulotlari ekilib, ular hozirda yaxshi parvarish qilinmoqda.
parvarış işlerine doimi 7 nafar, mavsumi 10 nafar işçiler jalb qilingan. Bu mehnatkash fermer xo'jaliklarining rahbari va ishchilari kunu tun dala boshida bo'lib, xalqimizning dasturxonini turli xil noz-ne'matlarga boy bo'lishini ta'minlash uchun bor kuch g'ayratlarini ishga solib, mehnat qilmoqdalar. Bu kabi fermer xo'jaliklarida ish olib boruvchi yurtdoshlarimiz bor ekan, turmushimiz farovon, dasturxonimiz to'kin-sochin bo'ladi albatta. Xalqimizda yaxshidan bog' qoladi degan ajib hikmat bor. Bu hikmat Elikala tumanidagi Shonazar Abdullayev fermer xo'jaligi a'zolarining ishiga juda mos desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Yurtimizda yashil hududlar, bog'larning ko'payishi, atrof-muhit ekologiyasi yaxshilanishi, bozorlarimizning arzon bo'lib mevalar bilan to'lishi va xalqimiz turmushi farovonligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Yurtimizning har qarichi oltinga teng, undan samarali foydalanayotgan insonlar borligi quvonarli albatta. Chunki yerni hadisini olib, undan oqilona foydalanish avvalo ushbu tarmoqda rivojlanish kuzatilishi bilan bir qatorda dasturxonimiz to'kinligiga erishiladi. Ellikqal'a tumanida ham har qarichi yerdan unumli foydalanib, necha yillar davomida bog'dorchilik, dehqonchilik qilib, nafaqat o'zi, balki xalqimiz dasturxonini turli xil noz-ne'matlarga boyitib kelayotgan yurt yoshlarimiz ko'p. Ulardan biri Shonazar Abdullayev fermer xo'jaligidir. Fermer xo'jaligi 2005-yilda 2 gektar yer maydonida tashkil qilingan. Yillar o'tib esa fermer xo'jaligining umumiy yer maydoni 11.2 gektarga yetdi. Ushbu bog'da asosan olma mevasi yetishtiriladi. Bog'da hozirda olmaning 8 xil navidan meva olinadi. Ularni tez pishib yetilishini ta'minlash maqsadida o'z vaqtida oziqlantirilib, shakl berish ishlari doimiy ravishda olib borilmoqda. Hozirda olmalarning bir nechta turlari xalqimiz dasturxoniga yetkazib berilgan. Bir tub olmadan 250 grammgacha meva olish mumkin deydi. Biz bilan suhbatda fermer xo'jaligining malakali rahbari Shonazar aka Abdullayev. Men Shonazar Abdullayev fermer raisiman. 2005-yilda 2 gektar boshqamiz, hozir 11.2 gektar bog'imiz bor. Bog'imizda 7 türlü olma növleri var. Semrenke, Golden, Beşbarmak, herkese. 15 de işçi, işçi alıp koymamız. Şu işçilerimiz iş şartnama kılıp, hektarına 4-5 milyonda bir iş kitapçıladı. Evet. Çeptere de eksport kılış için alma teyirlerdirmez. Ona tezginde tapçılamız. Bu alma Golden 2 den alma bu. 5. sentyabrda pişib başladı. Ona 5 mərtə, 6 mərtə qurta qardı işimiz. Hazır 5 mərtə işləb durmuş, yenə 1 mərtə işimiz. Şundan qurtdan qutulamız. Bir deyir, alma 250-150 kilo ortasında nə verədi? Hər il vermiydi, bir il durub bir il verədi bu qış qalmadı. Bog' qator oralarga turli xildagi sabzavot va poliz ekinlari ekish orqali qo'shimcha daromad olish hozirda eng samarali usul bo'lib kelmoqda. Ushbu fermer xo'jaligida ham mavjud yer maydonlarda tashkil qilingan bog' qator oralarga har bir oilada ehtiyoj tug'iladigan poliz ekinlari ekib, ularni yaxshi parvarish qilmoqdalar. Yaqin kunlarda kartoshkadan hosil olishni boshlaydilar. Bu ham albatta bu xo'jalikda ishlaydigan 15 nafar ishchilarning qo'shimcha daromadga ega bo'lishi bilan bir qatorda o'zlarining dasturxoni uchun sifatli va zarur mahsulotlarning yetarli bo'lishini ta'minlaydi. Men Shonazar Abdullayev nasinda fermerimda 1 gektar yerim bor. Planimizni oshiq bilan bajaramizni, olmalarimiz yaxshi, piyoz, pomidor ekib qo'yibmiz. Mevalarimiz yaxshi, 8 marta dorladik mana. Kerishka bor, piyoz, yashir. Men ham Shonazar Abdullayev fermerlar bağ fermerler düşmesinde işçimiz, bir gitte yerimiz var. Yine agorotların hemen türlüne ekip koyupmuz. Piyaz, kerçike, pomidor, tarvuz, kedi, hemen ersemiz var. Karantina karamini işlep yatıpmuz. Aynı dam geçe sizge yazmakçı bulgen haber ve lavhalarımız ana şulardan ibaret edi. Dasturlarımızı kuzatışta devam edin. Kengi dasturlarımızda konuşkunca hayır, salamet bulin.